Endi agarda uje kompaniyada tovaroborot ketgandan keyin ma'lum bir obyomlar uje 1000 dollar, 2000 dollar foyda yoki 10 000 dollar, 20 000 dollar, 30 000 dollar tovaroborot qilish boshlagandan keyingina passiv investordan foydalansa bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir muddatga, ma'lum bir summaga investor jalb qilish mumkin. Misol uchun aytasiz, bitta furaga investor bo'l. U kredit emas, strategik sherik emas. Aytasiz Turkiyada menga bitta fura mol olib kelib ber. Aytasizda bitta furani nima qilasiz? Aynan o'shani foydasiga sherik qilasiz yoki bo'lmasa rasrochkaga o'zingizga sotadi. Banklar formasiga o'xshagan. Bank Islom banki ham nima qiladi? Xuddi shu formadan foydalanadi. Bitta furangiz misol 100 ming dollar turadi. Aytasiz 100 ming dollarni menga 1 yilga o'zimga 110 ming dollarga sotgin deysiz. Qanchaga tushyapti investor narxi? 10 ming dollar. Endi shu partiyadan siz kamida 20 ming, 30 ming foyda qilsangiz bu vigidni. Tushunyapsizmi? Endi yoki bankda kredit olishingiz mumkin. Endi bank kredit bilan passivni investordan nima farq bo'ladi desa, bank kredit olsangiz sizda qo'shimcha xarajat paydo bo'ladi. Misol uchun banklar 8% dan berishi ham mumkin. 8% dan. Lekin unda nima qo'shimcha xarajatlar? Zalog top. Zalogni nima oformlayni qir, otsenka qil, biznes plan qil, bosh og'riqlari bor. To'g'rimi yo'qmi? A passiv investorda mana shu bosh og'riqlar yo'q, lekin sal nima qimmatroq oladi. 15-20% sizga aniq qilish mumkin, sherik bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Qarashingiz kerak. Agar daromadingiz sizga 20-30% bo'ladigan bo'lsa, passiv investor, agar daromad kamroq bo'ladigan bo'lsa, zaloglaringiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, investor jalb qilmang. Nima qiling? Bankdan kredit olganingiz bo'lganda. Vaqtinchalik pul, 1 yillik, 2 yillik yoki 3 yillik bankdan foydalanasiz. Ey bo'ldi, shu bilan bank chiqib ketadi. Zato sizning ulushingiz o'zingizda nima qiladi? Qoladi. Tushunyapsizmi? Yoki bo'lmasa passiv investorda biz nima qildik? Endi tochkalar ochyapmiz. Tochkalarga оборотga pul kerak bo'lyapti. Bitta tochkani o'ziga investor jalb qilyapmiz. Aytyapman, mana bitta tochka ochasan, do'kon ochasan 10 ming dollar kerak bo'ladi. 2.5-3 ming, 4 minggacha vitrina ketadi. Mahsulot to'ldirishga bir 5 ming-6 ming ketadi. Avtomatizatsiya qolgan narsalarga общий 1-10 ming ketadi. 3 xil formatda ishlaymiz doimo. 52 yillik formati bor. Misol uchun o'sha tochkaning o'zini hisoblaysiz uchun. Butun kompaniyani emas, nima qilasiz? Bitta tochkangizni o'zini sherik qilasiz. O'shani buxgalteriyasini olib borasiz va u bilan ikkinchisi 30 ga 70 bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa aytasizki, rasrochka variantida ishlaymiz deysiz. Do'konni ochasan, sen menga tayyor qilib berasan va o'zimga nima qilasan? Sotasan. Xuddiki mashinani olib sizga nima qiladi? Beradi-yu rasrochkaga. Biznes ham shunaqasi bo'ladi. U 30% ustiga qo'yasan-da 10 ming dollarga turgan narsani 13 ming dollarga sizga 1 yilga sot. Har oy 10 ming qancha 1050 1080 dollardan oladi. U ham 10 ming dollarni 13 ming qilib olib chiqib ketadi. Zato tochka kimga qoladi? Sizga qoldi. Do'kon sizga qoldi. Tushunyapsizmi? U bir martalik bitta joyga passiv investor jalb qilish varianti. Ko'ryapsizmi? Biz uchun undan ham 4ta hozir shunaqa investorim bor. Misol hozir Toshkentdagi 8ta tochkaning 4tasiga passiv investor. Ya'ni qattan pul olaman, nima qilaman degan narsa bo'lmagan. Tovaroborotga boshida chunki 250 ming furada pul olib, tovar olib kelish uchun kerak, lekin tochka uni anoga yana pul kerak bo'ladi. Uni sherik qilib dollar sotgandan ko'ra bitta tochkani o'ziga investor qilib jalb qilgan bo'lgan.